assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yamta kanal bor, manisasdagi arza tashlaymiz. Manisasi bo'limiga kirib nachat knopkasi bosiladi, bu yog'ini bilasizlar, biz ko'p qilamiz hamkorlardan o'zimiz, shuning uchun arza tashlab berish tekin. To'lovni ham qilganlar, ratsiyangizga 150 ming so'm, chunki o'zimiz arza tashlab pin kodlarni qalqib beramiz. Xo'p, nachat kanal bosiladi, umumiy niyat akkaunt qilinadi, yozib qo'yibdi. Agar sizda adsensingiz bo'lsa, kanalingiz 32 kunga bloklanadi deb qo'yibdi. Ya'ni nomer ishlatilgan bo'lsa, kanalni qurib qo'yadi. Kanal quflamaydi, adsens quflaydi, biroq pul ishlamaydi sizda. O'zbekiston tanlanadi, shuning uchun o'zboricha xato qilmaslik kerak. Tayyor adsensingiz bo'lsa, yangi adsens ochmang, o'sha adsensingizga ulang kanalni. Xo'p, bitta Olimjon Mannov chiqdi. Yo'q, bu ism familiyada adsens bor, 100%. Xo'p. Hozir ism familiya berishlari kerak. Bu yerga ism familiya berganlarcha, bu yerga biz manzil yozib turamiz. Murabot tuman, Tolimarjon ko'chasi 8B29 100-105 Toshkent shahar, Toshkent. Nomer 93-271-11-37. Bitta ism familiyani o'zgartiramiz, bo'ldi do'stlar. Xo'p. Hamkorlar guruhiga qo'shilish haqida. Hamkorlar guruhiga qo'shilish 200 ming so'm do'stlar. Manisasiga mana shunaqa arza tashlab berish. Pin kod, keyin soliq, poliq hammasi ichida tekin bo'ladi. Ashura Li F qilamiz. Odil. Lubay ism familiya bilan tashlab beramiz do'stlar. Chunki nimaga deganda o'zimizni ism familiya tashlasak, bizda adsens bor, o'tmaydida. Xato beradi. Shuning uchun boshqa ism familiya tashlanadi. Manzil, ism familiya, telefon nomer, sar bittasiga o'xshab qolsa ham xato beraveradi adsens. Shunaqa joylari bor do'stlar. Xo'p, buni kutamiz bir kun. Bir kundan keyin xudo xohlasa hal bo'ladi. Yordam kerak bo'lsa, Telegram aloqaga chiqaverasizlar, ishni boshladik. Xo'p, buni biz videoni to'xtatamiz.